Barchaga assalomu alaykum. Yaqin kunlarda COVID-19 virusining yangi turi, aniqroq qilib aytganda esa, virusni mutatsiyaga uchragani haqida turli xil xabarlar tarqaldi. Hozirgi kunda esa mutatsiyaga uchragan virusning bu turi ko'plab davlatlarda keng tarqalmoqda. Bilim insonlari 2021-yilning may oyida K12 nomli COVID-19 virusining yangi bir turini aniqlashganini ta'kidlagan edilar. Hozirgi kunda esa u mutatsiya ko'plab davlatlarda aniqlanmoqda. Janubiy Afrika yuqumli kasalliklar universiteti va KwaZulu-Natal innovatsiyalar platformasi bir tadqiqot o'tkazish orqali COVID-19 virusining yangi bir turini aniqlashganini e'lon qilishdi. Bilim insonlari 2021-yilning may oyida K12 nomli mutatsiyani aniqlarkan, virusning bu turini Wuhanda o'rtaga chiqqan virusdan-da ta'sirini kuchli ekanligini va COVID-19 virusining tarkibini o'zgarganini ommaga bildirgan edilar. Hozirda mutatsiyaga uchragan virusning bu turi Janubiy Afrika, Xitoy, Angliya, Kongo Respublikasi, Yangi Zelandiya va Shvetsariya kabi davlatlarda keng tarqalmoqda. Olimlar virusning tarqalishini kuzatayotganda, har oy K12 nomli variantining bir xil beta va delta variantlari kabi harakat qilganini ham ta'kidlab o'tishdi. Biz tahlil qilayotgan virusning bu turi hali hanuz hech qaysi gazetada yoki siz bilgan o'sha mashhur saytlarda chop ettirilmagan. Aytishlariga qaraganda K12 ketma-ketligidagi mutatsiyaning tezligi yiliga 4.18 ekanligi va bu tezlik insonlarni o'lim bilan tahdid qilish borasida juda ham aktiv ekanligi ham ta'kidlandi. Olimlar bu tezkor mutatsiyani alfa, beta va gamma variantlaridan ham uchrayotganini ta'kidlashdi. Hattoki bu virus delta variantidan ham ko'proq dominantda bo'lishi mumkin. Olimlar aniqlagan virusning K12 variantining yarimidan ko'pida 14 marotaba mutatsiya bo'lganini aniqladilar va bu virusning ta'sirini to'liq tarzda o'rganib chiqish uchun uzoq muddat vaqt kerakligi ham ta'kidlab o'tildi. Bu holat ijtimoiy tarmoqlarda ham katta tanqidlarga sabab bo'lmoqda. Ayniqsa Yevropada maktablarni yopish kerak degan tweetlar juda ham ko'p bora yozilmoqda. Sentyabr oyining boshida ta'til va maktablarning qayta ochilishi bilan ushbu virusning variantini ulkan portlashga erishishi olimlar tomonidan ta'kidlanmoqda. Aytishlariga qaraganda, sinov va nazoratsiz olib ketilgan qochqinlar yangi virusning tarqalishida juda ham katta rol o'ynashlari mumkin. Vaksina mavzusi borasida esa ko'plab insonlarning ongida turli xil savollar tobora ortib bormoqda. BioNTech vaksinasini ixtiro qilgan insonlarning aytishicha, COVID-19 virusi kamida 10 yil davomida bizlar bilan birga yashar ekan. Bu gaplar esa insonlarni tobora qo'rqitishda davom etib kelmoqda. Sizlar bu borada nimalarni o'ylayapsiz? Agarda fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga marhamat. Turkiyalik mashhur yozuvchi va tadqiqotchi Abdulloh Chiftchining Never Neok teledasturidagi chiqishi butun turk xalqini hayratlantirdi. Abdulloh Chiftchi 2019-yil COVID-19 virusini 2020-yilda chiqishini ta'kidlagan edi. Oradan bir yil o'tib esa uning gaplari haqiqatga aylandi. Yaqin kunlarda esa Abdulloh Chiftchi COVID-19 virusi borasida muhim gaplarni aytib o'tdi. Uning aytishicha, virus oldimizdagi qish faslida juda ham aktivlashar ekan va virusning insonga bo'lgan ta'siri, ya'ni insonni o'ldira olishi juda ham ortar ekan. Va yana Abdulloh Chiftchining aytishicha, virus hali ham Xitoyning Wuhan shahridan butun dunyoga tarqalayotgan ekan. Abdulloh Chiftchi COVID-19 virusini tamoman yo'q qilish uchun virusning asl kelib chiqish sabablarini o'rganishlari zarurligini ta'kidlamoqda. Uning aytishicha,
Hozirgi chiqayotgan turli xil vaksinalar hech qanaqasiga insonlarga foyda bermas ekani. Aksincha vaksinalar COVID-19 virusini boshqa insonlarga yuqishiga, ya'ni butun dunyoda tez tarqalib ketishiga sabab bo'layotgan ekani. Xulosa qilib aytganda, bu inson ham uzun yillardan buyon bunaqangi tahlillarni olib boradi va uning ko'plab gaplari kelajakda o'z isbotini topadi. Oldimizdagi yillarda nimalar bo'ladi? Voqealar rivojini sizlar bilan birgalikda kuzatib boramiz. Bugungi videomiz biroz qisqa bo'ldi. O'ylaymanki, bugungi videodan kerakli ma'lumotlarni ola oldingiz. Videolar chiqishda davom etadi. Biz izlanishdamiz. Hurmat bilan siz sevgan kanal admini Otabek Ahadov.